Assalomu alaykum, motoblok ishqibozlari. Mana 17 ot kuchlidan boshlab 15-17 ot kuchli bo'lgan motobloklar uchun universal o'zi og'daradigan aravalar so'raganlar uchun mana tayyor bo'ldi. Tayyor bo'lishi bilan sotildi mana tog'alarga. Narxlari. Hozir buni to'liq обзор qilib ko'rsatamiz. Aravamizga 500 kilodan 700 kilogacha bo'lgan yuklarni bemalol yuklab, bitta ariq orasiga tushib, motoblokda harakatlanib, to'liq ish jarayonlarini qilsalaring bo'ladi. Undan tashqari, bu aravamizni yana bir qulaylik taraflari pastdagi balonlari ham регулировка bo'ladi. Ya'ni 60 agatingiz bo'lsa 60, 70 bo'lsa 70, 90 agatingiz bo'lsa 90 agatigacha kengayib, torayib ishlasa bo'ladi. Aravamiz tormozlar bilan jihozlangan bo'ladi. Orqalari ochiladigan bo'ladi. Og'dargan holatda orqasini olib qo'yib, bemalol yukni og'darsalaring bo'ladi. O'tiradigan joylari ham taxtadan, qalin taxtadan qilingan bo'ladi. Burilishga harakat qilmaydi. Oyoqlarida tormozlar qo'yilgan bo'ladi. Hozir buni og'darish jarayonini ham ko'rsatamiz. O'zini maxsus yasalgan bo'ladi ключ i va bitta harakat bilan bemalol ichidagi yugini og'darib yuborsalaring bo'ladi. Bu rosa qulay bo'ladi, полуавтомат hisoblanadi. Ya'niki qo'l harakati bilan 5-600 kilo yukni bemalol og'darsalaring bo'ladi. 7 ot kuchlidan boshlab 17 ot kuchli motobloklargacha tushadi. Kimga xuddi shu turdagi aravalar kerak bo'lsa, ekranda nomerlar qoldiramiz. Aloqaga chiqib, заказ qilib olishlaring mumkin. Undan tashqari, bu tarafda ham 10 xildan ortiq aravalarimiz bor. Kimga qanday turi kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin.